Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Sportdagi eng sharmandali holatlar o'ntaligi. Sport odamlar hayotini ajralmas bo'lagiga aylanib ulgurgan. Odamlarni jahon chempionatini maroq bilan kuzatganini ko'rganmiz ham. Sportda har doim ham hamma narsa go'zal bo'lavermaydi. Gohida sportchilar sharmandali holatlarga ham tushib turishadi. Bu sharmandali holatlarni muxlislar uzoq yillar davomida eslab yurishadi ham. Bugun sizlarning e'tiboringizga sportdagi eng kulguli holatlar o'ntaligini havola qilamiz. Zenit o'yinchilari juda ham noqulay vaziyatga tushib qolishgandi. Xalq hamda Yusupovlar jarima to'pini tepishni rejalashtirgandi, lekin nima bo'lganini o'zingiz ko'ring. Mana bu holat esa undan ham kulguli. Bunday vaziyatda hatto yosh katta kampirlar ham gol ura olishgan bo'lishardi. To'pga teginmaganida ham o'zi darvozaga kirgan bo'lardi. Kakini işte işletkensiz? Üçte işler. Sakalıkı işletkensiz. Üçte ha? Riyan dersin. Üçte işler. Üç ay yedi der ki. Üç ay yedi. Rasmı eskisi. Rasmımız var mı ki? Var. Şunu görseteyelim. Kendi erkenlerin rasmımız görseteyelim. Üç ay aldın ki rasmları bana. Hakikaten bulma gene ki. Sakalı. Üç ayda maçı rezultat ki. Ege buldu. İki yarım ayda. İki yarım ayda. İki tamamız görseteyelim ki. İki yarım ayda şu halık iki yıldırlar. Törüncüsünü agan iki yıldırlar. İşlettiler. Üç ayda maçları rezultat iki yıldırlar. Moskva, Peter'de dastavkamız var. Bir soat içinde kız veremiz. Riyal narsa, hakikat görüp duruşlar. Bu holatni sharmandali deb bo'lmaydi, lekin kulguli ekan aniq. Yugurish chog'ida sportchini oyog'iga arqon o'ralashib qoladi. Arqonga oyoqlari chalkashib qolgan sportchi oldinda bo'lishiga qaramasdan yutqazib qo'yadi. Menimcha u yo'l chetidagi jest uchlagan yigitga qandaydir yomon ish qilgan bo'lsa kerak. Ko'plab avtogollarni guvohi bo'lganmiz, lekin bunaqasini Inter o'yinchisi to'pni darvozabonga uzatishga qaror qiladi. Lekin u mo'ljaldan adashadi va o'z darvozasiga to'pni joylab qo'yadi. Avtogollar nafaqat futbolda, balki basketbol musobaqalarida ham uchrab turadi. Sportchi ko'p to'pni maydonda olib qolish uchun uni qaytarib, lekin to'p to'g'ri bor halqadan joy oladi. Ha, haqiqatan ham juda aniq zarba. Futbolda taktika, strategiya degan narsalar bo'ladi. Har bir vaziyatni mashg'ulotlarda yuzlab marta takrorlash talab qilinadi. Futbolchilar fikri bir joydan chiqmasa nima bo'lishiga o'zingiz baho bering. Har qanday vaziyatda ham his-tuyg'ularni jilovlay bilish kerak. Ayniqsa boksdagi kabi qo'llarni harakatlantirib bo'lmaydi. Basketbolchi o'z jamoadoshiga zarba berib yuboradi. Uzr so'rash maqsadida uni o'pib ham qo'yadi. Darvozabon qizil kartochka olmasligi uchun xushini yo'qotgandek maydonga yiqilib oladi. Uni fikricha hakamni rahmi kelib, unga qizil kartochka bermaydi. Yaxshi o'ylangan reja, lekin hakam bu qarmoqqa ilinmadi va qizil kartochkani baribir cho'ntagidan chiqaradi. Basketbolchiga to'pni maydonga kiritishga xalal berishsa nima bo'lishiga o'zingiz guvohi bo'ling. Yigitchaga ancha qiyin bo'ldi. Unga qanchalik qiyin bo'lganini sezgan bo'lsangiz, like bosib qo'ying. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. O'z fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring. Xayr, salomat bo'ling.